Qo'qonboyev Zayid Rasuljon o'g'li 1991-yilda Andijon viloyatining Paxtaobod tumanida tug'ilgan. Qo'qonboyev Zayid 2016-yilda Rossiya Federatsiyasiga mavsumiy ishlash maqsadida borib, u yerda xalqaro terroristik tashkiloti a'zolarining ta'siriga tushgan va yashirin jamoatlarda ishtirok etgan. Keyinchalik Rossiyadan Turkiyaga o'tib, bu joydan Suriyaning Idlib shahridagi Imom Buxoriy katibasi xalqaro terroristik tashkiloti tarkibiga borib qo'shilgan va jangovar tayyorgarlikdan o'tgan. Hozirda Suriya davlatining Idlib shahrida jangovar harakatlarda ishtirok etib kelayotganligi haqida tezkor ma'lumotlar olingan. Huquq tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Qo'qonboyev Zayidga nisbatan 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 1 moddasi 3 qismi hamda 155 prim 2 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib, o'zining radikal, diniy, ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarini targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.